Orqamdan tosh otma, yuzimga gapir. Orqamdan tosh otma, yuzimga gapir. Tutama ho'l bo'lgan o'tinga o'xshab. Mayliga ovozing boricha baqir, lekin piching qilma xotinga o'xshab. Tiriklar tillodan qosh qo'ysam deydi. Tiriklar tillodan qosh qo'ysam deydi. Bo'yniga marvarid tosh qo'ysam deydi. O'liklar orzusi dunyoga qaytib bir bora sajdaga bosh qo'ysam deydi. Qayerga yo'qolgan ilon va chayon? Qayerga yo'qolgan ilon va chayon? Nahotki barchasi qirilib ketgan. Ehtiyot bo'ling ey aziz inson, ba'zilari odamga aylanib ketgan. Ilonni har qancha qilmang tarbiyat, ilonni har qancha qilmang tarbiyat, oxir zahrin sochib yetkazar zahmat. Nokas tabiati ilon kabidir, yuzin ko'rmaslikka qiling harakat. Qarz olib uxlatib ketdim deb o'ylama zinhor, oxiratda qon yig'lab to'lashing ham bor. Bu dunyoda to'lab qo'ygil barcha qarzingni, qiyomatda to'lolmay yig'lama zarzor. Ko'ksingni kirgancha yurmagil zinhor, ko'ksingni kirgancha yurmagil zinhor, o'zingni sher bilib turmagil kibor. Bilsang zo'rman degan ba'zi kimsalar suvga tushgan mushukday bo'lib qoldi xor.